Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Ramazan ayını, keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgen Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inşe'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah subhanahu ve teala büyük Ramazan ayının kündüzleri de iman itikad bulan sevap umudide tutuyatken rozalarımızını dergahıda kabul eylesin. Bu tutken rozalarımızını günahlarımızın mağfiret buluşuge ve ahirette bizge şefaatçi bulup kolumuzdan tutup cennetke alıp girişige nasip etsin. Büyük Ramazan ayının serfayız keçeleri de iman itikad bilen bidar bulup utkazayatken teravih namazlarımız hatm-ı Kur'anlarımızını hem Allah-u Teala dergahıda kabul eylesin. Bu ibadetimizde hem bizge köp yakşiliklerge sebep bulup günahlarımızın keçirilişi ahirette cennetke kirişimizge şefaatçi buluşunu nasip etsin. Azizler, 12 ayının sultanı bulmuş Ramazan ayı feyz-i futuhke, berekatke, hayratke toluqdır. Bu ganimet bir fırsattır. Her bir mumun Müslüman insan uşbu ganimet fırsattan unumli faydalanışı, günahının mağfiret buluşuna erişip kalışı, ahiretteki makamını yükseledigen işlerini köprak kılıp kalışı lazımdır. Şunun için Ramazan'ı bütün Müslüman alemi intiklik bilen kütedi, tayarlığını köredi ve bana şu ayını ibadette utkazışke harekette buladı. Şu bilen birge bu mübarek ay marifet ayıdır. Dinimiz doğrusundaki düşüncelerimiz, bilimlerimiz hammasını yana ham sayqallash, yana ham ziyoda bilimge ega bo'lish, o'zimizni dinimizni tutish ma'nosi va boshqa ma'rifatlarga sohib bo'lishimizga qulay bir fursat hisoblanadi. Hozirgi bo'layotgan suhbat xuddi mana shu yo'sindagi suhbatdir. Har yili bo'ladigan ma'rifiy suhbatlarimiz qatorida bu yil alhamdulillah ko'pchilikni maslahati bilan Farg'ona viloyatida suhbat aynan sizlarning ushbu muborak masjidlaringizda bo'lishini demak ixtiyori bo'ldi. Bu bilan barchalaringizni tabriklaymiz va Alloh taolo bu suhbatimizni xayrli, barakotli bo'lishini nasib etishini so'rab qolamiz. Ma'rifat degan so'z arabcha so'z bo'lib bir narsa haqida qat'iy ma'lumot olish, butun vujudiga singdirish, o'sha olgan ma'lumotini uncha buncha narsa bilan o'zgarib ketmaydigan darajaga yetkazishni ma'rifat deyiladi. Ilm bo'lsa bir narsani bilish. Ilm bir narsani voqelikda qanday bo'lsa shundayligicha anglashni ilm deyiladi. U yana boshqa bir voqelik chiqsa o'zgarib qolishi mumkin. Lekin ma'rifat qattiq tushuncha, chuqur tushuncha, aniq tushuncha. Uni olgandan keyin uncha muncha narsaga o'zgarmaydi. Chunki bilim nima? Puxta, pishiq. Ana shu narsa juda ham zarur har bir mu'minga, musulmonga. Mana shuni bizga harakati bo'lib kelyapti. Dastlabki paytlarda aynan diniy ma'rifatni yetishmasligi tufayli ko'pgina ko'ngilsizliklarga uchradik. Mustaqillik yangi bo'lgan paytda, dinga yangi ruxsat bo'lgan paytda rosa alag'ovur bo'ldi. O'zimizda ma'rifat yetarli emas, tashqaridan kelganlar har xil narsalarni vaysadi.
mazhab yo'qdi da, u dedi, bu dedi, odamlarni, yoshlarni boshini aylantirdi. Har xil kitoblarni chiqarishib, olib kelishib, tarqatishdi. Odamlarni uylariga, u yerlarga to'plab suhbatlar o'tkazishdi. Oqibatda juda katta noqulaylik kelib chiqdi. Buni yoshlar bilmaslari kerak. Ana bundan 20, 23, 24 yil undan oldinroq yillarda toza ko'ngilsizliklar bo'ldi. Masjidlarda urush janjal olib ketgan, mushtlash olib ketgan. Damla bova 20 yildan beri bir xil namoz o'qiyapti Hanafi mazhabida. Valazzolim desa orqada turib amin deb baqirishadi. Haligi hech eshitmagan. Namozdan keyin nimaga unaqdi deydi, urush chiqadi. Yana boshqa joylarda mana shunaqa bo'lib juda katta xiraliklar bo'lgan. Ular o'zini kitobini olib kelib tarqatgan, odamlar o'qib olib, mana haqiqat Hanafi mazhabi chatoq ekan, unga yurmasligimiz kerak ekan degan har xil gaplar bo'ldi. Lekin asta-sekin tushuntirildi shuni. Xalqqa tushuntirildi. Ularning gapi sal to'g'ri kelmaydi. Bizning haqiqiy gapimiz mana bu deb kitoblar chiqarildi. Ularning aytayotgan gapini raddiyasi bayon qilindi. Sekin-sekin xalq tushundi. Tushunib, mana bugungi kelganda alhamdulillah unaqa gap bizda yo'q hozir. Chunki xalq tushunib oldi. Hozir Qozog'istonda xuddi o'sha bizda 15 yil, 20 yil oldingi janjal hozir bo'lyapti. Hozir bizga Qozog'istonning hukumati, mullalari murojaat qilib, kitoblardan berib turinglar, bizga kerak bo'lib qoldi, deyapti. Sotinglar, deyapti. Orusiya kitoblarni sotib olib, 1000 ta, 500 ta qilib olib ketib, olib tarqatishyapti. Chunki biz buni 20 yil oldin, alhamdulillah, Alloh yordam berdi, hal qilib qo'ydi. Ularda hozir shu to'polon bor. Hizbut Tahrir ham bor, Vahobiy ham bor, bunisi ham bor, bunisi ham bor. Miltiq otib bir-birini o'ldirishgacha bor yetdi 2 yil oldin. Ahvollari juda chatoq. Rossiyada undan ham battar. Lekin Alloh bizga ma'rifat berdi, yaxshi bo'ldi. Kitoblarimiz chiqdi, ulamolarimiz xalqqa tushuntirdi. Hammamiz mazhabimiz ushadik. Undan keyin aqidaviy mazhabda ixtilof chiqarishdi. Maturidiy ahli sunnadan emas. Ahli sunna palonchi. Mana uni e'tiqod qilish kerak, mana uni e'tiqod qilish kerak, bunisi bo'lmaydi. Unga ham raddiya berdik, uni ham kitoblarini chiqardik, uni ham xalqimiz o'qidi. Alhamdulillah, juda bir yaxshi holatga kelib qoldi. Tariqat to'g'risida gap tarqatishdi. Uni ham hammasini joyiga qo'yib, hozirgi kunda bu yil Toshkentda qilayotgan ma'ruzalarimiz aynan shu tariqatda nima qilish kerak? Nafl ibodatlarni qanday qilish kerak, shuni aytayapmiz. Inshaalloh shu bilan bu narsa ham oxiriga yetib, ko'nglimiz tinchiydi. Lekin shu bilan birga yana mushkulotlar bor, yo'q emas. Hozirgi paytda axborot vositalari turli tuman bo'lib ko'payib ketdi. Avval kitob o'qisa yetarli edi. Hozir endi internet chiqdi. Elektron pochta chiqdi. Ijtimoiy tarmoqlar chiqdi. Yana shunga o'xshagan turli aloqa vositalari chiqib, endi kelib bu yerga ovora bo'lmasdan haligi odamlar tashqaridan turib, biz odamlarning boshini aylantirishni boshlashdi. O'zimiz odamlar o'zimizni tilda gapiradi, mashinadan ketgan. Lekin u yoqda yuribdi, o'shalarga malay bo'ldi, oylik olyapti, nimadir qilish kerak. Qator saytlarni ochishdi. Elektron pochtalarni qilishdi. Bu yerda vakillari bor, xabar yuboradi. Birdaniga odamlarning ichida g'alati gaplar qo'zg'alib qoladi. Domlalardan so'rashib qoladi, ayollar g'irillab qoladi u yoq bu yoqqa. Nima ekan deb surishtirsangiz, o'sha elektron pochtada u yoqdan buyruq kelgan bo'ladi. Misol uchun bir marta ketdi, ayollarga hammasiga tushuntiringlar, sunnat bo'yicha ayol kishi ham xuddi erkakka o'xshab namoz o'qishi kerak. Buni palonchi aytgan, pistonchi aytgan degan xat ketdi elektron pochtada. Ayollar g'imir-g'imir qilib qoldi, domlalar keladi, ta'sir ayollarga shunaqa bir qandaydir odamlar yurib, namozingizlar noto'g'ri deyapti ekan. Kimikini ular deydi. Keyin surishtirsa ko'tarishib keldi shu, ketdi. Elektron pochtada yuboribdi o'zini odamlariga. Ular uni ko'paytirib olib, ayollarni boshini aylantiryapti. Hozirgi o'qiyotgan namozingizlar noto'g'ri. Sizlar ham erkaklarga o'xshab namoz o'qishinglar kerak, keyin to'g'ri bo'ladi, deyapti. Bir ayol keldi, kirib qabrga,
ayollar o'zi gaplashdim desam, yo'q, meni o'zlariga ta'sirga gapim bor, ko'pchilikning nomidan keldim debdi. Kirdim, o'tirib, ayollarga o'tkazib, nima gap desam, men deydi, rus tilida gaplashib, rus tilida tushunib, namoz o'qiydigan musulmon ayollarning vakili bo'lib keldim. Sizga bir savolimiz bor. Nima bor? Shunaqa sahih hadislarda o'rcha gapiryapti, dastaverniy hadis deydi. Sahih hadislarda kelishi bo'yicha ayollar ham erkaklarga xuddi o'xshab namoz o'qishi kerak ekan. Hozir bizni hozirgacha o'qigan namozimiz nima bo'ldi endi? Bundan keyin nima qilishimiz kerak? Mana kitobda bir qizil kitobni oldimga qo'ydi. Mashhur, aytdim, bu o'sha bemazhablarning enasi bu. Shuning uchun borib dugonalaringizga ayting, namozni ilgarigidek o'qiveringlar. Men sizlarga buni raddiyasini yozib beraman. Ruscha bo'lsa ruscha, o'zbekcha bo'lsa o'zbekcha. Ko'rdingizmi? Qaysi yo'l bilan odamlarni kallasini garang qilishadi. Alhamdulillah u ham tinch edi. Internet chiqdi. Shunda shoshilib biz birinchi internetimizni ochdik. Boshqalar egallab qolmasin odamlarni. Lekin ularga ham hammasiga buyruq bo'lgan internet qilasan deb. Hanafi namozdagi xatolar degan alohida bitta sayt bor. Ko'ryapsizlarmi? Nima qasd qiladi ular? Yana falonchi pistonchida bittasiga buyurgan. Uchinchi sohasini bittasiga buyurgan. Alhamdulillah bittasi ham o'tmadi gaplar. Chunki o'zimiz hammani qilib, odamlarimiz, ulamolarimiz javobini berib, ularning gapini nima chetga chiqardi. Shu bilan birga yana missionerlarning o'zbekcha saytlari bor. Xristianlikka chaqiryapti. Xristianlikka o'zbeklarni o'zbeklar xristian bo'lib olib, internet orqali xristian bo'linglar sizlar ham deyapti. Dinimizni yomonlayapti. Rasulimizni so'kyapti. Ana o'shalarga qarshi biz ham bitta sayt ochdik, hilal.com degan. Ularni hamma kirdikorlarini yozib chiqardik. O'sha qilgan tuhmatlarining javobini berib, alhamdulillah hozir tinchib qoldi. Mana shunga o'xshagan ig'volar odamlarning boshini aylantirishlar bo'lib turibdi. Shuning uchun bu ma'noda nihoyatda hushyor bo'lish kerak. Ana ijtimoiy tarmoqlar chiqdi. Unda ham har xil gaplar. Unda yakka-yakka gapirishi mumkin, suratini yuborishi mumkin, og'zaki gaplashishi mumkin, yozib gaplashishi mumkin. Nima bo'lsa bo'lyapti unda. Mana bularni ham o'ylashimiz kerak. Kimnidir o'shanaqa mazhabni tashlashga, bemazhab bo'lishga chaqirishyapti. Kimnidir yana boshqa narsaga, shiyalarni saytlari bor. O'zbekcha. O'zbekcha shiya bo'lishga chaqiryapti o'zbeklarni. Eng dahshatlisi nima? Eng dahshatlisi shuki, shu o'zimizdan ketib qolgan boshqa bo'lganlar odamlarni o'shanaqa ijtimoiy tarmoqdan topib, telefonini topib, elektron pochtasini topib, o'ziga rom qilib, o'ziga chaqiryapti. Sen u yerdan chiq. Biz oldimizga kelgin, eng yaxshi joyga kelasan. O'qilamiz, bu qilamiz, to'g'ri jannatga kiramiz. Mana shunaqa gaplar bor. Bular juda ham dahshat. Dahshat bo'lganida hech nima qilmaydigan narsalar. Bitta misol. Yaqin orada o'shunaqa qilib aloqa qilganlar bitta toshkentlik ayolni o'zlarini sirtmog'iga ilintirishgan. Ayolni eri bor, ikkita bolasi bor, ota-onasi bor, qaynona qaynatasi bor, hamma yo'g'i bor. Gapirib-gapirib biz tarafga kelgin deb haligi ayol hammasini tashab belatda olib ketgan. Bu yoqdagilar bilmaydi. Eri ham bilmaydi. Ota-onasi ham bilmaydi, qaynona qaynota ham, ikki bola ham qolgan. U chaqirganni oldiga borsa, endi menga tegasan debdi. Eri bor xotinni. Ikkita bolasi bor xotinni. Bir o'qigan domlamiz aytayapti, endi sen u yoqdan xuluq qilib kelding, menga tegsang bo'laveradi deb boshini aylantiryapti. Bu nima degani? Qaysi musulmonchilik bu? Xo'p, musulma ayol erini ruxsatsiz safarga chiqishi mumkinmi? Ota-onasini ruxsatsiz safarga chiqishi mumkinmi?
ikkita bolani go'dakni tashlab ketib olishi qaysi musulmonchilikka to'g'ri keladi? Musulmon ayol bir yurtdan ikkinchi yurtga mahramsiz safar qilishi mumkinmi? Qanaqa bu gap bu? Qanaqa islom bu? Qanaqa odamgarchilik bu? Ming afsuski shu bo'lyapti. Bittasi turmushga chiqmagan qiz Toshkentda gaplashib Pokistonga ketdi. Bu yerda ota-ona sarson, qarindosh urug' hayron. U yerga borib o'ldimi, qoldimi bilib bo'lmaydi. Mana ma'rifatsizlikning oqibati. Haqiqatni tushunmaslikning oqibati. Bunaqa narsalar katta dahshat. Jamiyatga juda katta futur yetkazadi. Odamlarning xayolini parishon qiladi. Oqibatda dinimizni haqida ham boshqalarni ongida yomon tasavvurlar paydo bo'ladi. Ha, musulmonchilikda bor ekanda, erini, ikkita bolasini tashab boshqa yoqqa borib, erga tegib olsa bo'lar ekanda. Bular qildi-yu mana. U endi islomning homiysligini da'vo qiladi u yoqda chaqirayotgan. Men palonchiman deydi, pistonchiman deydi, jonimni yo'lga tikib qo'yganman deydi. Degan qilgan ishi mana u. Ana shuning uchun biz bunday ma'nolarda nihoyatda hushyor bo'lishimiz kerak. Nihoyatda o'sha atrofimizdagilarga ham nasihat qilishimiz, tushuntirishimiz, bunaqa narsalarga yaqin kelmasligimiz, dinni din ulamolaridan, e'tiqodli, ishonchli, Allohdan qo'rqadigan odamlardan, ularning kitoblaridan, ma'ruzalaridan, yozgan darslaridan, boshqalaridan o'rganish kerak. Dinni har kim o'zi o'rganadigan bo'lsa, agar qoida shu bo'lsa, Alloh Qur'onni tushunib, mana Qur'onni sizlarga tushirib qo'ydim. Har kim o'zi bilganicha o'rganaversin deradi. Ular demadi. Men Qur'onni payg'ambarga tushirdim, payg'ambar sizlarga o'rgatadi dedi. Mana shuni unutmaslik kerak. Qur'on Allohning kalomi. Uni hamma o'zi o'qib, o'zi xulosa chiqarib, o'zi hukm chiqara olmaydi. Uni payg'ambar alayhisolatu vasallam Allohdan qabul qilib olgan, u kishi yaraganlar boshqa odam uni qabul qilib olishga yaramaydi. Rasululloh alayhisolatu vasallamga har safar vahiy tushganda 3ta oyat tushadimi, 4ta oyat tushadimi, nafaslari tezlashib qolar edi. Ter bosib xirillab qolardilar og'irligidan. Bir marta Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu u kishining yonlarida tizzalariga tegib o'tirganda vahiy tushib qolgan. Zayd ibn Sobit yonlarida o'tiribdi. Vahiy Rasulullohga tushdi. Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu aytadi, "Mani xonim yorilib ketay dedi." Oson ish emas bu. Ana Rasulullo akram alayhisolatu vasallam ana shu tarzda Allohning o'zidan Qur'onni qabul qilib olib, Alloh qanday ko'rsatgan bo'lsa, shunday ummatga taqdim qilib o'rgatgan, ustoz bo'lganlar. Sahobalar Qur'oni Karimni harf-ma-harf talaffuzini ham, qiroatini ham, ma'nosini ham ahkamlarini ham qabul qilib olishgan. Ana sahobalar o'zlari Rasululloh akram alayhisolatu vasallamdan qanday qabul qilib olgan bo'lsalar, o'zlaridan keyingi avlod tobiinlar avlodiga omonat bilan o'tkazishgan. Ana undan keyin tabi'a tobiinlarga o'tgan. Ana shu avlodning ichida Imom Abu Hanifa bor. Sahobalar bilan u kishining orasida bitta odam bor. Ana o'sha kishilarning aslida İmam Abu Hanife var, şagirdleri var, başka imamlarımız var. O'shalar ana shunday yangi paytida, eng toza turgan paytda qabul qilgan. Endi bunday bir tagi yo'q, hech narsasi yo'q kelib, Abu Hanife ishni sen bilmaydi deyapti bugun. 1500 yil o'tib, endi bu bo'larmi shu? Sahobalarni ko'rgan tobiinlardan darsadan Abu Hanife bilmasmish. Hammasi safsata. Bo'lmagan gaplar. Ana Qur'on qanday bo'lsa, sunnat qanday bo'lsa, shariat qanday bo'lsa, qabulni to'g'ri qilganlarni eng kattalardan biri Hazrati Imom Abu Hanifa. U kishining shogirdlari, u kishidan ilm olgan odamlar, u kishining sheriklari ana shular olishgan. Chunki Rasululloh bilan ularning orasida ikkita odam bor xolos.
Başka hiç kanal yap yok. Bazı bir aşı bir mazhablar biz hadis keltiriz, biz mazhabımızda bana o hadis dalil desek, ertesi bu hadis zayıftır yazar. Yapıradı. Ben şu yılın başında güde katta bir encümanda muhaddisler, başkalarının mesela katmıştım. Katta muhaddisler icazatlarını yem verişti. Şunda Şeyh Sa'di degen adam çıkıp ayet yaptı ki eğer deydi Hanafi mazhabıdaki hadisine zayıf deydiğim olsa Ebu Hanife'den keyin bugün aldınmaz deydi. Ebu Hanife'den keyin kegeller o özelin cevabını bere uğradı. Lekin Ebu Hanife'de ona kadar yapıyor. Ebu Hanife'nin nimesini kirdi mi? O esasen sahih hadisten olgan buladı. O kişiye bu hikayesine ait ki hiç kimin hakkı yok. Ana şunu da bulup, sekin sekin imamlardan şagirdiler bulup bizgesi kigen. Ana şu silsilene biz Ebu Hanife'den fıkhını asayk, ana Resulullah'a geçe silsilemiz var aleyhissalatu vesselam. İmam-ı Maturidi'den akideni aladığını bulsak, kuttu şunun da Resulullah geçe bizi silsilemiz var. İmam-ı Nakşibend'den tasavvufunu aladığını bulsak, o şu Hazreti Ebu Bakır, Hazreti Ali ibn Arakali, Resulullah'ın aladığını silsilemiz var. Ana o bir mezheplerinin nimesi var. Hayırdan alıştırılır. Şunun için bunların yapıp tüm tarafı. Şunun için haliga aytganlarga birovni xotinini telefon orqali chaqirib olaveradi. Mana shu narsalarni biz yaxshi bilishimiz kerak. Kimligimizni bilishimiz kerak. O'zimizni kimligimizni tushunib yetishimiz kerak va shunga sazovor, shunga yarasha bo'lishimiz kerak. Shuning uchun dinimizni o'rganishimizda asl motamat o'sha oxirigacha Rasululloh akram alayhisolatu vasallamga yetib boradigan silsila asosida bo'lishini tushunib yetishimiz kerak. Men yaqinda mazhablar birlik ramzidir degan kitob yozdim. Mazhablar birlik ramzidir. Musulmon ummatini birlashtirib kelgan hamma narsa mazhabda. Bemazhablar doim musulmon ummatini tafriqaga solib kelgan. Doim janjal chiqarib kelgan. Mazhablar doim birlikka chaqirib kelgan. To'rtta fiqhiy mazhab bo'lsa, to'rovini mazhab tutib turib, to'rovi bir-bir bilan ittifoq bo'lgan. Musulmon millatining birligini ifoda qilgan. Aqida mazhablari ikkita bo'lsa, ikkovi bir xil. Aqida bobida u Maturidi bilan Ash'ari musulmon ummatini birlashtirgan. Tariqatlar birlashtirgan. Kur'an kıraatı imamları birleştirgen. Kur'an'ın her bir harfini nutuk kılıç, telaffuz kılıç, tecvid kaydası Müslüman ümmetini birleştirip durup. O şu bir mezheplere bu bir mecbur. Bizi özümüz alakıda, özümüz bilgenin için okuyemiz diye hiç almaydı. Haklıydı mı, haklamaydı mı? İmam-ı Hafs'ını Asım'dan kıyan rivayette okuşken mecbur. Bu yağda ap kaçardı, bunda ap kaçalımaydı. Hani, bana şu narsalarını biz yakışı bulup borsak, inşallah hamması yakışı buladı, hayırlı buladı, barakatlı buladı. Daim biz haligindek, bizge demek noto'g'ri niyette bulup turganlardan hazır bulup borsak, özümüzge ihtiyat bulsak, hamma işimiz oson ko'chishi, hayırlı, barakatlı buluşu, İnşallah demek kefaleti var. Daim şundan bu kegen, bundan keyin hem şundayı buladı. Hususen yaş yigitler, kızlar, hammaları bana şu manada cüde ihtiyar buluşları gerek. Ali gündeki ahbarat vasıtalarına kirli alıp, türlük bulmadan derslerine uğrunup gitmezlikleri gerek. Onda kirgen adam yazardı, nereye cevap verirdi, birbirini közü közüge düşmeydi. Şunda ne mani ep görse kılıça uğradılar. Şunaka birbirini hakaratlar sokadığı ki Müslümandan başkaya mı uyarıp gitti de on derecede. Ahir biz müracaat kıldık ya adamlar uyarıyorlar ahir. Közü közüge düşmese Allah'ın közü çıktırıp diyorsan gel. Kara kılıp bir din kandasıyla şuna kılıp sokasın sen.
juda uyat bo'lmagan gaplar bilan so'kishadi. Undan keyin Halidaqa bundan yana bir pog'ona ko'tarilsa, bittasi menga xat yozyapti. Bir qiz deydi, diniy savollar beruvdi, men javob bersam, yana savol berib, ancha dinni o'rganib, yaxshi bo'lib qolib. Keyin mana shu elektron pochtamdagi ma'lumotlar tartibli emas. Sizning qo'lingizdan keladimi tartibga solib berish? Deb aytdi deydi. Ha? Yuboring, men tartibga solib beraman. Yubordi deydi, qarasam 90% bemaz ekan. Voy senam, siz mendan dindan so'rovdingiz, diyonatdan so'rovdingiz, Qur'ondan, hadisdan so'rovdingiz. A bu gapingiz musulmon qizni gapimas-ku. Men uyalib ketyapman erkak kishi buni ko'rib. Desam, ha, mumkin emasmi deyapti. Iya. Mumkin emasmi deysizmi desam, menga bo'laveradi deyishgan deyapti. Kimdir shuni bo'laveradi deb o'rgatdi unga. Mana, mana bunday holatlar bor. Shuning uchun uni o'shnaqa betayin kimligi noma'lum, yana qandaydir balobattalardan emas, aniq, ishonchli, taqvodor, Qur'onda, sunnatda sobit turadigan insonlardan so'rash kerak, ma'lumot olish kerak, bilish kerak. Ana o'shanda hammasi inshaalloh yaxshi, xayri, barakotli bo'ladi. Alhamdulillah, hozir ancha yaxshi bir holat, lekin haligi tashvishimiz bor. Ana shu tashvishga juda ehtiyot bo'lish kerak. Har xil ig'vo, bo'xton, tuhmat gaplar, har xil firqalar, har xil dinlar, ularni chaqiriqlari, yuborgan xatlari yoki anaqa internetmidi, ijtimoiy tarmoqmi va boshqa taraflaridan ehtiyot bo'lib borsak, dinimizni o'rgansak, unga amal qilsak, hammasida inshaalloh ajr bor, savob bor. Bu dunyo oxiratni baxti bor, saodati bor. Alloh islom dinini butun insoniyatni jaholatdan ma'rifatga chiqarish uchun, badbaxtlikdan baxti saodatga chiqarish uchun, zulmatdan nurga chiqarish uchun, do'zaxdan jannatga chiqarish uchun yuborgan. Bu dinni agar to'g'ri o'rganiladigan bo'lsa, o'sha to'g'ri o'rgangan musulmonning o'ziga ham, u orqali butun olamga ham yaxshilik tarqaydi. Mana shu haqiqatni yaxshi bilishimiz kerak. Dinimizni har bir hukmiga amal qilsak, baxtga, saodatga, xayr barakaga, bu dunyoyu oxiratni yaxshiligiga amal qilgan bo'lamiz. Bizi dinimizda amr bo'lib qil deyilgan gap bo'lsa, bu yaxshilikdir. Bizning dinimizda nahiy bo'lib qilma degan narsa bo'lsa, u yomonlik. Shariatda nimani qilma degan bo'lsa, yomonlikni qilma degan bo'ladi. Shariat halol degan narsa hammasi pokiza. Shariat harom degan narsani barchasi iflos. Oson tushunishni yo'li shu. Shariatni har bir hukmiga amal qilgan inson bu dunyoda samarasini ko'radi. Ya'ni qilgani uchun baxtga, saodatga, dunyoni xayriga, barakasiga erishadi. Oxiratda esa savobini oladi. Ana mana shu haqiqatni biz yaxshi bilishimiz kerak. Ana shunda qilayotgan ishlarimiz hammasi tartibga tushadi. Qilgan har bir ishimizdan ajr olamiz, savob olamiz, baxt, saodat, xayr, baraka olamiz. Alloh subhanahu va taolo barchamizni o'zini dinida sobit qadam qilsin. Doimo to'g'ri yo'ldan yurib borishimizni nasib etsin. O'zini hidoyatidan uzoqtirmasin. Albatta, Ramazon oyi buyuk oy. Bu oyda hamma tarafdan xayr bor, yaxshilik bor. Xususan duoni qabul bo'lishida umidvorlik eng katta bir holat hisoblanadi. Alal xusus kunduzi roza tutib, kechqurunda mana bu tarovihda xatmi Qur'onda bo'lib, bu kabi katta bir jamoatda to'planib turgandan keyin ixlos bilan qilinadigan duolarni qabul bo'lishi turgan gap. Biz ana shu maqomda turibmiz. Hali asrda masjidda ham aytdik, doimo aytamiz, duoni to'g'ri tushunishimiz kerak. Duo u ber, bu ber duo emas, bu talab, so'rov deyiladi. Duo so'zlarni qofiyasini keltirib, o'zi uchun bir yaxshilikni tilash ma'nosini ifoda etish emas.
duo mu'min musulmondagi ruhoniy bir holatdir. Ana shu ruhoniy holatda mu'min banda, musulmon banda dunyoning barcha tashvishlarini unutib, yolg'iz Allohni o'ziga qalbi bilan, qolibi bilan, jismi bilan, ruhi bilan yo'nalgan bo'ladi. Ana o'sha duo. Ana shunda banda butun narsani unutib, sof dildan Allohni o'ziga yo'nalib, ko'nglidan nima o'tsa, ana shu qabul bo'ladi. Ana o'sha haqiqiy duo. Hozir biz ana shu maqomdamiz. Kunduzi roza tutdik. Kechqurun taroviy o'qib xatm qilyapmiz. Katta bir jamoat to'planib turibmiz. Ma'rifiy suhbatni eshitdik. Allohdan umidimiz katta. Hozir ana o'sha duoga o'tamiz. Men qo'limdan kelganicha, imkonim boricha bir ifoda etishga urinib ko'raman. Lekin sizlardan har biringiz sidqidirdan ruhingizni va butun vujudingizni Alloh subhanahu va taologa yo'naltirgan holda nima yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, nima istaklaringiz bo'lsa, ana shuni Alloh subhanahu va taolodan so'rab turinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh ya robbal alamin, biz aziz bandalaring roza kunlarida roza tutib turib qiladigan duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, Ramazonning kechalarida duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, taroveh namozi xatmi Qur'onda duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, musulmonlar jamoasining ixlos bilan qilgan duosi qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, sidqi dildan butun ruhimiz, vujudimiz bilan o'zingga yo'nalgan holimizda, o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Seni o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh, o'zingdan yolborib so'raymiz. Ushbu masjidni qurib o'tgan azizlarimiz, bu yerda ibodat qilib, xizmat qilib o'tgan azizlarimizni, bu masjidni bugun tutib turgan ulug'larimiz, bu yerda ibodat qilib o'zingdan duo so'rab, qo'l uzatib o'tirgan bandalaringdan o'tgan azizlarimizni, masjid atrofidagi mahalla ko'ylardan, shahardan, eldan, yurtdan o'tgan barcha azizlarimizni o'zing g'ariqi rahmat, shoyistayi jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. O'zlarining iymonlari, ibodatlari, yaxshi amallarini hamroh aylab, ularni yo'qlab qilayotgan bizning duolarimizni haqlarida qabul aylab, oxiratdagi maqomlarini yuksalishiga sabab chiqargan. Qolganlarni barchalarini, xususan ushbu masjidda qoyim bo'lganlar, bu yerda xizmat qilib yurgan imom domlamiz, noyiblari, mutavallilari, qozi domlamiz, ulamolarimiz hammalari, jamoatda o'zingga qo'l ko'tarib turgan mu'min musulmon bandalaring, ularning oila a'zolari, qavmi qarindosh, yor do'st birodarlari, hammalarini hifz himoyangda asragin. Sog' salomat tinchomon qilgin, turli balo ofatlardan saqlagin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Alloh bu azizlarimizni o'zing doimo yaxshilikda yurib, yaxshilikda turishlarini nasib etgin. O'zingni ibodatingda sobit qadam qilgin. Siroti mustaqimingda barqaror qilgin. Barchalariga iymon halovati, ibodat halovatini bergin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Oramizda bemorlarimiz ko'p. Ularni barchalariga o'zing shifoi komil bergin. Mushkuli borlarning mushkulini oson aylagin. Musofiri borlarning musofirini hozir aylagin. Hojatmandlarning hojatini ravo aylagin. Ilm talabdagilarga ilm uladun, ilmi robboniy bergin. Farzand talabdagilarga qo'sha-qo'sha farzandlarni ato qilgin. Qarzdorlarni qarzini uzishda o'zing yordamchi bo'lgin. Kasbkordagi azizlarimizni barcha kasbkorlariga baraka bergin. Dasturxonlarini to'kin-sochin qilgin. Turmushlarini farovon aylagin. Parvardigora, o'zingdan yolborib so'raymiz. Barcha ishlarimizni oson ravon qilgin. O'zingning diningga quvvat, musulmon bandalaringga omad bergin. Parvardigora, Ramazon-i sharifni barakotidan Marg'ulon yurtiga o'zingning rahmatingni nozil aylagin. Barakotingni, tinchlik, omonligingni nozil aylagin.
daima yaxşılıkta yürüp, yaxşılıkta duruşlarını nəsib etken. Allah özündən yalvarıp sorayımız, dinimizin doğru, Rasul Akram aleyhissalatu vesselam'a qanday yubarsan, şündək organı barışımızda özün yardımcı borgun. Türlü fitnelerden özün asragın, adaşılardan asragın, yamanlarını yapıge kirib qalıştan asragın. Daima ulamalarımız bilen bir gelikte, doğru yoldan barışımızda özün mədədkar borgun. Allah, uşbu məsibde, özünün üylerinden bir uy olmuş ibadatxanada, qıblaga qarab, acizanın kollarını kötarıp dua kırıyatken azizlerimizin özünden soruyduğun soruları var. Sorularını, afzalını vergen. Tileydiğun tilekleri var. Tileklerini, alasını vergen. Kımaksı vergen duaları var. Dualarını en zorunu kabul eylegen. Bunlarını perverdiğine daima hayır, berekatta ve devam buluşlarını. Takvaları yine hem ziyade buluşunu nasip etken. Bu məsidini tutturgan imamlarımız, qazıdamlarımız, ulamalarımızın hepsi himayinde əsrəb, din-diyanat yolu da, el-yurt yolu da alıp barayatken xizmətleri de özün mədədkar bolgun. Daima ətiyən gəfləri fatva bolub, elimizgə en bolub barışı da özün yardımcı bolgun. Rabbana ətina fid dünya həsənə və fil əxirəti həsənə və qina əzəbən nər və sallallahu ta'ala alə xayri xalqihi Muhammed وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.